Kuni kecha poytaxtimizda yilning eng namunali mahalla yetakchisi tanlovining g'olibi aniqlandi. Bilasizmi qanday loyihalar ishtirok etdi? Dar haqiqat aytish joiz, tanlovda mahallalarda yoshlar yetakchisi lavozimida mehnat faoliyatini olib borayotgan, o'zi ishlayotgan hududda sog'lom muhitni yarata olgan, faol tashabbuskor va ijodkor bo'lgan yoshlar o'zlarining Yangi O'zbekiston mening taqdirimda mavzusidagi konseptual loyihalari bilan ishtirok etishdi. Bugun ular hududlaridagi faoliyatida erishgan natijalarni nishonlashdi. Ish jarayonlaridagi charchoqlar chiqmoqda desak adashmaymiz. Mana shu statuetka tutgan pul mukofotlarini qo'lga kiritgan yigitlar o'tgan yil davomida o'zlari biriktirilgan mahalladagi yoshlarni uyma-uy yurib, muammo va takliflarini o'rganishdi. Ular o'zi yosh, kamida 3 yoki 4 nafar yigit-qizni ishga joylashishiga ko'maklashgan, kasbga yo'naltirish, moddiy ko'makka muhtojlarga davlatning imtiyozlaridan foydalanishlariga imkon yaratish kabi zimmasidagi qator vazifalarni mas'uliyat bilan ado etgan liderlar jamoasi. Ular mahallani yoshdan qahramon desak ham bo'laveradi. Biz deb harakat qiladigan, o'zi shaxsiy namunasini ko'rsata olgan haqiqiy lidergina mahallada yetakchi bo'la oladi. Kuni kecha yoshlar press-klubida tanlovning respublika final bahslarida 4 ta sinovdan o'tgan yetakchilar natijalarini hayajon bilan kutgani shubhasiz. Unga ko'ra 3 nafar g'olib va 11 nafar hududlardan kelgan yetakchi sovrindorlar aniqlandi. Har bir qatnashchiga 5 million so'mdan pul mukofoti topshirildi. Birinchi o'rin kutubxona tashkil qilishni maqsad qilgan Qashqadaryo viloyati Muborak tumani Bo'ston mahallasi lideri Olmasjon Pardayevga nasib etdi. U 35 million bilan rag'batlantirildi. Bu ko'rik tanlov bizlarga juda bir katta motivatsiya berdi desam bo'ladi. Yil davomida qanday samarali faoliyat bilan shug'ullandingizki, mana shu tengdoshlaringiz orasida bugun sizga g'alaba nasib qildi? Yil davomida asosan va imkoniyati cheklangan yoshlarga qaratdim. Karmin san'atini o'rgatib kelyapman. Ularning hayotga bo'lgan qiziqishi va jamiyatda o'z o'rnini topishi, tengdoshlar bilan jamiyatda teng ekanligini ko'rsatish ularga asosan o'sha yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish va talantli, iste'dodli yoshlarni yuzaga chiqarish bilan shug'ullandik. Mahallamizdagi hokim yordamchisi bilan hamkorlikda ish olib borilmoqda va ishsiz yoshlarning bandligini ta'minlash bo'yicha ham bir talay loyihalar amalga oshirib, ularga imtiyozli kreditlar berilyapti. 1 gektardan yer joy ajratilyapti ular dehqonchilik bilan shug'ullanishlari uchun va yengil konstruksiyali ko'chma do'konlar olib berildi. Mahallamizda hozirda asosan yoshlarni tadbirkorlikka qiziqtirish bilan shug'ullanyapmiz. Bu ishtirokchilar orasida 2-chi o'rinni 25 million bilan poytaxtning Chilonzor tumani Ko'rkam mahallasi vakili Shukrullo Qodirov, 3-chi pog'onani 15 million pul mukofoti bilan Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidagi Shohidon mahallasidan kelgan Muhammad Yusuf Qolmatov egalladi. Endilikda g'alaba sohiblari Yangi O'zbekiston islohotchisi ko'krak nishoni va davlat va jamiyat boshqaruvi yo'nalishida xorijiy davlatlarga qisqa muddatli kurslarga tavsiya etilishi belgilangan. Muslim Omonqul va Sevinch Akmalova, Mohir Ishmuhammedov, Hudud.